assalomu alaykum azizlarim, bugun yana sizlar bilan lutka alaqa haqida gaplashamiz. Mana oldingi bir hafta mobaynida suv sepib katta qilayotgan tuxumlarimiz, ya'ni ochtirishga qo'yilgan tuxumlarimiz ochib chiqdi. Mana ko'rishinglar mumkin, hammasi hali ochib chiqmadi. Mana sekin sekin ochib chiqyapti, ichida hali ko'p tuxumlari bor. Ochkalari o'sha mana tashqariga chiqdi. Ana endi bularga salat bayi bersak bo'ladi. Hozir bu nuqani ichida ham hali ochib o'tganlari bor. Mana bittani ham ko'rsanglar bo'ladi, ochib chiqib o'tganlar. Hali bor tuxumlari. Xohlasa hammasi yana sekin-sekin ochib chiqadi. Bularga hozir faqatgina bitta dona salat bayi tashlab qo'yamiz, xolos. Har kuni yangi svejiy salat bayi beramiz. Kalsiyemiz bermaymiz, faqat salat bayi beramiz. Mana azizlarim, hozir faqat konteyner ichiga suv sepamiz. Ko'p emas, lekin ko'p emas, nomiga sepamiz, chunki qurib qolish kerak emas. Faqatgina bir dona salat bayi qo'ysa yetadi. Mana salat bayi bersak bo'ladi, shuni yeb katta bo'lishadi. Xohlasa naqasi qo'ya qoladi, chiqib olishadi o'zligi. Bo'ldi, faqat shu konteynerdagi yopishib qolganlarini ham salat bayi ustiga tushirib qo'ysam bo'ldi. Hozir tushirib qo'yamiz shuni ham. Mana ham ulitkalarni tushirib oldim. Tikida ham hali ochib chiqmagan ulitkalar bor, tuxumdan chiqmagan ulitkalar bor. Endi buni ham ustiga sal suv sepib boramizda, keyin qopqog'ini ham ustiga, ya'ni krishkasini ustiga ham suv sepib uni yopib qo'yamiz. Har kuni shu tariqa boqamiz. Bir 3-4 kunlik bo'lgandan keyin, 5 kunlik bo'lgandan keyin ustiga kalsiy smes sekin-sekin sepib